Sizlar bilan salom do'stlar, sizlar bilan men Fakel va bugungi videoda biz qochib tur. Xullas, biz Vot 077 mi? Mana men zo'r narsa qilyapman. Xullas, o'shan bilan biz bugun dragonni o'ldirishga harakat qilamiz. Xullas. He. Ha. Xullas, biz endi dragonni o'ldirishga biz xullas Jinni ular. To'xtab tur. Xullas, qo'y o'ldiramiz. To'xtab. Nima Bolalar men Xullas- o'ynayapman, tilim ko'plab. Xullas, jicha. Oddiy salomlashyapman. Xullas, jicha anaqa nima qilyapsan? Xullas, jicha nima? Nosozlik bo'lyapti. Xullas, biz bugun endi dragonni o'ldirishga harakat qilamiz. Shuning uchun like bosib obuna bo'lib qo'ying. Demak, To'xtang, to'xtang, to'xtang. Ha. Qo'shib tur. Ya hammasini yo'q qilyapman. Nimani? Xullas. Nimani yo'q qilding? Hozir boshlaymiz. Hatta, hatta, hatta. Hey do'stlar, bunga e'tibor beringlar. Hozir chiqaman, mana yo'qolsin. Bitta uraymi? Dedi. Aka, yana kirib ketdim. Nimaga kirib ketyapsan? Men qadam bilan chiqdim, chiqdim. Aka, nosozlik bilan kengda. tepaga tushib Men ketyapti. sizga zo'r narsa qilib beraman. Vo, qarang. Hozir qaranglar. Zo'r narsa qilamiz. To'g'ri, menda ham bor-u. Ha, qarabay, qara, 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 qara. Chapak chop beraymi senga? Ha. Qarab tur. Chap, chap, chap. Ketdik. Menda ham bor. Xullas, ketdik. Daraxt qani? Ha, u bitta qishloq bor-ku, o'sha yoqqa borib, u anu katta merduymi nimani kimdirdi uyi katta anaqa nima edi? Oq uy bor ekan. Xullas. Ketdik. Biz Ana qishloqda, o'yinni boshladik. ana qishloqda oq uy bor ekan. Ketdik oq uyga. O, oq uy. Ketdik. Bolalar, men akamdan tez yuribman. Balg'on yeyibsan. Men birinchi boraman. Men birinchi boryapman. Kompot uyini men birinchi topaman. Men Xullas, kim topsa, o'shanga narsalari. Hamma narsa. Давай. Давай, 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 давай. Men topaman, topaman, men topaman. Men topaman, qochib qol. Men topildim. Plus. Tushib ket. Necha narsa qoldir? Ha, bu. Necha? Men rahm qildim aka. Temir dixinkas, 9 ta temir. What the fuck? Yo'q, Nezligida 6 ta. Aa! 3 ta manaqa. Demang, beraman o'zim. Nimalar bor ekan? Ishton ber. Ishton? Yo'q, ishton menga. Men Nima berasan? akamga rahm qilib 3 Kirka. ta anaqa. Kirka. Kirka emas, 3 ta anaqa. Temirmi? beraman. Temir. O, kirkasi bo'laman. Tashlabay tezroq. Mana. Mana. Bu qishloqdan Men sizga yana nima? manaqa. I? Yana bitta beraymi mana shunaqadan? Ber. Mana. Men 3 ta chiqdi unaqadan. Yo'q, o'zi ham boy temirchi ekan, ketdik. Ketdik. To'xtab turing. Boy ekansan uka, To'xtang. uyingda zo'r narsalar bor ekan, ketdik. Bolta, bolta, bolta. Qishloqlarni uyini o'ldiraylik. Har bitta uyda bilishimcha, voy. Hozir nosozlik bo'lyapti. Ha, bo'ldi, xo'sh. Yana bitta temirchini ber. Temirchi u menga ber. Yo'q. Narsani qoldirdim unda. Olmos bor ekan. Yo'q, qoldir. Qoldir, narsa qoldir, o'sha sandiqda qoldir. Sandiqda? Ha, narsalarni qoldir. Va bo'pti, kirka. Kirkani qoldir. Xo'p. Sizga 2 ta kiyim. Kirka, Paypoq ishton, bilan paypoq. ishton. Rahmat. Menda esa mano bor, ishton bilan mano bor. Qarang. Chest plate. Qaytasiz? Mana men. Mana men. Chest plate, Vau. Ketdik. Qalpoq yo'q ekanda. Qalpoq yo'q. Paypoq ham yo'q. Pechkani olaylik. Pechani oling. Demak, bu pechkani. Menga ovqat kerak, o'lyapman. Qayda o'lasan? 2 ta topdik do'stlar. Hech kimning omadi bunchalik emas. Biz omad bilan o'ynash kerak. Aka, Erkakni omad bilan o'ynayman, hozir kelaman. Hozir. Ha, emoji qil deyapti. Ko'tingga qilaman, qildim ha. Ha, qisib tursang. Galin. Arr! Hozir Yana keladi. necha nosozlik bo'lib qoldi. Bo'ldi, aka. Uyga ketyaptimi? Ketyapti. O'zingsan hozir demak. Ma. Bizni nayzachamiz bor. Qilasdim. Bo'lmakan, кирка bilan uraman. Qani, buni sandiq. Bu qishloqlarda Bir Var. paxta ko'rdinglar, do'stlar, zo'rmanda, zo'rmanda. Endi divan olib olaylik. Chichib yuborganda, chichib yuborganda, chichib yuborganda. Xullas, temir bor menda O, yana. jinosoz bo'lyapti, aybga bermaysiz. To'qqizta temir bor. Uchta tushdi mana jinnida. Yo'q, ey, mana yerda zo'r uy bor ekan, mana shu yerda sandiq bo'lishi kerak. Yo'q, Imron, Ha? haligindaqa anavi nima, kitobchi haligindaqa anavi kitob sotadigan haligindaqa boru, Ha. o'shani uyi boru, Ha. o'shachi Ha? ikkitasi bitta joyda spawn bo'lib qolibdi. Nima qilay? Yo'q, zo'r o'tinglar. Bunaqasi kamyob bo'ladi, to'g'rimi, tovuq? Bunaqasi lekin Katta kamdan kam yerda. holda bunaqa bo'ladi. Ovozim pasaydi. Yemanizm bo'lib ketdi. Imron, Ha. bizchi speedrunchasiga tezroq olmos topib, tezroq Kuchayishimiz kerak. portal qilib, Ovqat kerak. Ovqat kam aka, menda kartoshka bor. Kartoshka yarim. Mayda somon bor-ku mayda, loy. Mayda somon bor-ku, ko'rmayapsan, mana shularni olaylik. Somon blok bor-ku mayda. Ya'ni oddiy somon ham emas, blok. Blokidan qiling. Mana bo'lmaydimi? Qilmayapsiz, siz qiling desam. Noncha qilamiz hozir, nondan muammo bo'lmaydi. Keyin biz kamonchi qishloq qilishimiz kerak. Kamonchi qishloq. Kamonchi? Ha, u bedrockda jiq qiyinroq bo'ladi. Chunki bedrock Bedrockda u rosa qiyin bo'ladi. To'g'ri. Qishloqlarda ishlatish qiyin. Bu mol nima qilyapti to'g'aldan beri bu sakrab? Jinni-da, jinni. Jinni ham qiyin. Bolalar, sizlar oson deysizlar. Jinni ham qiynaladi. Bechora nima? Menga U to'rt ham menga odam to'rt dona kerak. menga to'rt dona daraxt kerak. U ham odam kerak. Rost. Aka, qishloqqa spawn qo'yib beraylik. O'lmaymiz-ku, jinni. Nimaga? Chunki o'lmadi. O'lmasdan dragonni yutishimiz kerak biz. Bo'lsa hardcore qilmabdi. To'g'rimi, bola? Hardcore qilsak bo'lmaydi. Mana yerda O'zi kutubxonachi bor. O'zi nima edi? Anavi. Kutubxonachi mana yerda dixinki kitoblar bilan o'tiribdi o'zi. O'tirmasin. Bunga vara berish kerak ekan. Vara berish kerak ekan. Mana sigirlarga berar ekan. Flame, flame. Flame, vau, uni kamonga qo'ysa чётко bo'ladi, lekin bizga kamon kerak emas. Kamonni qaydan olamiz keyin biz? Uning uchun bizga aniq kerak. Bunda sandiq ham dixinki. Xo'sh, biz nima yasamoqchi edik? Men nima yasamoqchi edim? Mana iflos yotoqxonasi yo'q ekan bu. Ha, non yasamoqchi edim. Bo'ldi, esdan chiqdi. Tezroq bo'linglar, ha. Ammo temirli narsalarni ko'rib, juda hayollar boshqa tomonga ketyapti hayol. Men sizga anaqa qilib, yo o'zingiz qiling aka. Qalqonmi, anaqa, qalqonmi? Qalqon. Daraxtki, daraxt bormi? O'zingiz oling. Men Demak, biz hozir sekin nonlarni yasayapman men, ey. Demak, 2 стак chiqarmikin non? Yo'q, 1 стак chiqdi. 1 стак ham chiqmadi. 51 ta chiqdi. Kechqurun tushyapti, uxlayveramiz. Давай. Qanisan? Non Mana. beraman, non beraman. Non bering. Qani? Oldimda o'tiryapman-da. Mana Yaramasa. keyin. Ketib yoniga. Niking ko'rinyapti. Lekin mana shu yerdachi, Anavi, what? Buzilgan Buzilgan part. Imo, mo divan nima Boshim tashqari? blok qilsam bo'ladi. Anon divan nima tashqariga chiqarib qo'yish? Kerak-da. Nima man turibsan uy ichkarisida? Aka, biz незерит olsak bo'ladi. Nimaga? Chunki menda olmosli кирка bor. Yo'q, ey, qaydan olding olmosni? Uchta olmos chiqdi keyingisidan. Yo'q, ey. Obsidian qazib Netherga surib yuboraylik. Ma, ol. Berdimi? Bergan Ha, sizga berdi. hozir. Uxlab yuborish kerak. To'g'ri, bir qilich ham yasab yuboray men, to'xtab tur. Yasang. Nimaga dedi? Chunki anavi nima edi anavi? Hali qilich yasasak bo'lmaydi. Bu uxla. Bo'pti. Chunki anaqayu Men paypoq yasab olyapman. Paypoq nimaga? Kerakda. Yo'q, qilich yasash kerak nimaga dedi? Anavi hali nima edi? Blazelar bilan urushganda tayoqcha kerak-ku bizga. Blazelar bilan urushganda uxlada, xullas. Mana uxladim. Uxlab yubording. Aka, Hov. menchi ponni kiyman, qalpoq, qalpog'im yo'q xolos. Xoloq deb. Xolos, xolosda. Men bir narsa qilaman Ey, degandim. zombi o'yapti. Ya aka, men bir narsa paypoqdan ko'ra anaqa qilaman degandim. Siz qilib bering. Nima? Mana qalqon. O'ynab ketding. Voy, nimaga? Bilmasam. Wi-Fi ishlamayapti. Svet o'chdi. Ha, mayli. Voy, bolalar svet o'chdi. Ha, mayli, xayr, bolalar. Mana men bitta o'zim dragonni o'ldira olaymanmi? Savolda. Narsalarni menga berib ketsa o'larmiding? Juda savol. Set yana eshitdi. Vuy, creeper. Creeper yomon portlab qo'ydi. Meni YouTube'ga Aka, sharoitda o'yinlarni Hey! o'yinlarni o'tkazib. Ey, ikkita creeper, ey, hardcore qilmagandimi? Ikkita creeper, ey, yomon tez yugurar ekan creeperlar ham. Yomon tez yugurib qo'yar ekan, ey. Narsalarni menga berib ketmasdimi? Men qaydan bilay? Nima qilay hozir endi? Somon bloklar yo'qmi? Ovqat sizni ham yarim mingga beraman. Iflosdan-da. Bermasligim kerak. Aka, qalqon qiling. Ha, somon blok kerak menga. Ikkinchidan ham, o, mana yoqda ham uychalar bor ekan. Juda. Ey, ashaq bormabman. Desam, borganmi? Nima kerak menga? Qalqon kerak. Uning qalqoni uchun esa menga daraxt kerak. Ikkita daraxt. Va ikkita daraxt yetadi. Olamiz. Telefonim Давай, kam. Давай. Qalqon yasaymiz. Ey, tushib qolyapti. Ezib turmaysiz uni. Ezib turmaysiz. Xullas, qalqonni yasadik. Olg'amda. Olg'a. Sen ani Ibron? Sen iflosni olmosli qiliching bor edi. Endi olmosni qayerdan topaman endi men ana? Ya'ni 50 yil vaqt ketadi olmos olgani. Olmos topish kerak endi ana. 50 yil olmos qidiramiz, davay. Olmos qidiramiz 50 yil. Olg'a. Demak, olmosni distansiyasidagi pastga. Mis kerak emas. To'xta. Mis kerak. Temir. Harush. Yertaga qarab temir, temir, ha. Yaxshi, temir keyin to'xta, nechta temir bo'ldi? 4ta. Bunga biz hech narsa qilolmaymizda. Yana bir dona temir bo'lganda shapka yasardim. Boshqa temir yo'qmi? Boshqa temir yo'q ekan. Mayli. Pastga tushamiz. O, ko'mir kerak bo'ladi. Olaylik. Yorikani. Yetadi. Yorikani ham kerak bo'ladi. Ana endi fakel yasab olish kerak. Qani i juda fakelni craftini ko'rsatmayapti. Shu ba'zi narsalar craftini ko'rsatmayapti-da. Menga. Ha, mashina bo'laveryapti. Demak. Hozir tosh chiqyapti-da. Bizga tosh chiqish kerak emas, haligindaqa chiqish kerak nima? Anovi. Hozir bizga nima kerak anovi? Boru? Temir. Nima oldi endi?